o'zbekiston elektr energiyasiga qo'shimcha to'qson megavatt quvvat berishi kutilayotgan quyi chotqol gidroelektr stansiyasi to'g'onining qurilishi jadal suratlarda davom etmoqda 2025 ming yigirma beshinchi yilda ishga tushirilishi belgilangan loyihaning dastlabki bosqich ishlari muvaffaqiyatli bajarildi ya'ni to'g'onning birinchi to'siq darvozasi yopilib katta hajmdagi suv oqimi ilk bora aylanib olib o'tuvchi murakkab tannelga yo'naltirildi hozirgi lavhada loyihaning ahamiyati qurilish jarayonlari tafsiloti va undan kutilayotgan natijalar haqida so'z boradi yillik o'rtacha 300 million kilovatt soat elektr energiyasi 91 million metr kubdan ortiq tabiiy gazni iqtisod qilish imkoniyati 125 ming xonadonning uzluksiz elektr tokidan bahramand bo'lishi bu tez orada quyi chotqol gesi orqali hayotimizga kirib keladigan real imkoniyatlar toshkent viloyatining bo'stonliq tumanidagi chotqol daryosining belgilangan hududida qurilish sur'ati jadal loyiha doirasida har biri 22.5 ikkiyu o'ndan besh megavatt quvvatga ega bo'lgan to'rtta gidroagregatni o'rnatish mo'ljallangan hozirgacha ges obyektiga ge olib boruvchi hamda qurilish uchun muhim bo'lgan avtotransport yo'llari barpo etildi ges faoliyati uchun zaruriy hisoblangan ochiq taqsimlash qurilmasi maydonining yer ishlari tugallanib tayyor holatga keltirildi o'zbek gidroenergo aksiyadorlik jamiyati tomonidan loyihaning birinchi bosqichi muvaffaqiyatli amalga oshirilgani munosabati bilan tashkil etilgan tadbirda soha vakillari toshkent viloyati hokimligi xorijiy kompaniyalar hamda mahalliy aholi vakillari qatnashishdi mazkur obyekt qurilishining muhim bosqichi hisoblangan suvni aylanib olib o'tuvchi murakkab tunnel qurilishi yakunlandi tunnel bir vaqtning o'zida uch yuz oltmish metr kub suvni o'tkazish imkoniyatiga ega bundan ko'zlangan asosiy maqsad ges to'g'oni qurilishini boshlash hamda kelgusida ekspluatatsiya jarayonlarida ham daryoning tabiiy oqimini tunnel orqali boshqarish imkoniyatini yaratishdir loyiha doirasida asosiy to'g'onning texnik yechimlari murakkabligi geologik jihatdan og'irligini inobatga olib loyihalashtirish ishlariga turkiya eron rossiya va boshqa xalqaro kompaniyalar mutaxassislari jalb qilingan asosiy loyiha ishlari esa jamiyat tizimidagi gidroproyekt aksiyadorlik jamiyati tomonidan amalga oshirilmoqda e'tiborli jihati qurilish ishlari doirasida respublikada birinchi marta maxsus beton qorishmalaridan foydalaniladi hamda mamlakatimizdagi ilk beton tubidagi mustahkam to'g'on bo'ladi

energiyasini ishlab chiqarishga qaratilgan mazkur loyiha yakuniga yetgach bir yuz yigirmadan ortiq mahalliy yosh mutaxassislar doimiy ish bilan ta'minlanadi мыработами по hamkorligimiz faol davom etmoqda va o'zbekistonning tog'li hududlari murakkab tabiiy sharoitlarda ham mazkur unikal gidrotstansiya singari obyektlarni yaratish imkonini beryapti o'zbek hamkasblarimizning tajribasi malakasi qator mamlakatlar mutaxassislari bilan hamkorligi natijasida geologik jihatdan murakkab hisoblangan loyihalarni amalga oshirmoqdamiz bunday xayrli tashabbuslar zamirida mamlakatimiz iqtisodiy salohiyatini yuksaltirish hamda aholi farovonligiga hissa qo'shishdek ulug'vor maqsadlar mujassam